Xalq boshidan soya ketgan ko'zmi bo'rab. Yolg'on desam, nahotki rost so'zmi bo'rab. Uzun uzun ohlar ko'kka o'rlanadi. Xalq otasin umri shuncha ozmi rab? 72 tomirlarga motam yetdi. Xalq boshidan haq qoshiga otam ketdi. Butun elni yig'latgan kun qandayin kun? Shum xabardan butun boshli millat mahzun. Yurtim deya, xalqim deya qayg'urib bir qayg'urmabdi otajonim o'zi uchun. Olam uzra qandayin bir olam ketdi. Xalq boshidan haq qoshiga otam ketdi. Garchi ajal o'z mo'ljali beomondir. Endi diydor otam bilan ming armondir. Cho'lponlarni boy bergan yetmasmidi? O'zbek uchun buncha qattiq imtihondir. Chorak asr yurt to'yida alam yetdi. Xalq boshidan haq qoshiga otam ketdi. Zor yig'laydi mahzungina O'zbekiston. Jo'r yig'laydi mahzungina O'zbekiston. Kuz pallasi boshin yerga egibgina huvillaydi mahzungina O'zbekiston. O'zbekiston suyangan chin odam ketdi. Xalq boshidan haq qoshiga otam ketdi. Baraka topkur degan so'zi qani? Nigohlari iliq bo'lgan yuzi qani? Shundayin bir gullagan hur vatan qurib, bunda endi otajonim o'zi qani? Aytar so'zi xalqi uchun malham ketdi. Xalq boshidan haq qoshiga otajonim ketdi. Endi senga sabr bersin ona xalqim. To'zim bersin, qadr bersin ona xalqim. Duo ayla, duo ayla shu zot uchun, yurtbosh uchun. Nurga to'la qabr bersin ona xalqim. Ming ming alam xalq tayanchi daldam ketdi. Xalq boshidan haq qoshiga otam ketdi. mp3lar.com Show biznes olami.